Bolam, mana bu daraxtni ko'ryapsanmi? İnson umri ham mana shu daraxtlarga o'xshaydi. Daraxtlar bahorda gullab meva tugadi, yozda meva pishadi. Kuzda esa mana bunaqangi barglarini to'kib, qishda uyquga ketishadi. Tushunmadim, oyi. Voy bolam, nimasini tushunmaysan? Inson ham bahorda gullagan yoshlik chog'ida farzandli bo'lish kerak. Hayotni yozida ularni ulg'aytirib oyoqqa qo'yish kerak. Shunda umrni ko'zi kelganda bemalol uyquga ketadi. Oyi, Sora sizga ham aytib ulguribdi-da. O'zimga qolsa, Soradek kelindan hech qachon kechmagan bo'lardim. Oyi, O'g'lim, sen otangdan qolgan bittagina zurriyotisan. Sora shuni o'ylayapti. axir opam bor. Ulardan nabiralaringiz bor-ku, oyi. O'g'lim, opang o'z yo'liga, u boshqa xonadonni kelini. Seni bolang bizni davomchimiz bo'lishi kerak. Bolam, o'ylab ko'r, bolam. Mana Zagsdan qonuniy ajrashdik. Endi uchrashuvga chiqasiz. Yo'q, chiqmayman. Unaqa demang. Oyjon qishloqdan bir yaxshi qiz topib qo'yibdilar. Shu yerda institutda o'qir ekan. Bas qil. Unaqa gaplarni menga qilmang. Ismi Shahnoza. Shu yerda institutda o'qir ekan. Menga bola kerak emas, eshitdingmi? Ali aka, iltimos sizdan. Unaqa demang. Yolg'iz o'g'ilsiz. Farzandlaringiz ko'p bo'lishi kerak. Oyimga o'xshab gapirmagin. Bo'ldi, bas qil. Ali aka, uchrashuvga chiqasiz.